Assalomu alaykum, ko'ngli xayrli bo'lsin. Jonli efir qilgan edim, afsuski o'chib ketdi. Shuning uchun o'zimni fikrimni qisqacha tarzda storieslarda bildirishga harakat qilmoqchiman. Mana shu 3 kundan beri juda ham ko'p narsalarga xafa bo'layapman. İçimdeki bir tugunni yechilishi uchun va ichimdagi narsani sizlarga aytsam balki yengil tortarman degan maqsadda aloqaga chiqyapman. Gap kinofestival haqida ketyapti. 14-chi Toshkent xalqaro kinofestivali a'lo darajada ko'tarinki kayfiyatda bo'lib o'tdi. Hattoki biz aktyor aktrisalar o'zimizni Kan kinofestivallarida, Met Gala va Oscar taqdimot marosimlarida bo'lgandek his qildik. Shu darajada Yevropa jahon standartlariga javob beradigan o'rinda o'tdi va ko'pchilikni tanqidlari bu hind kinokunlari va turk kinokunlarida meni boshlovchilik zimmasiga qo'yishgani va hurmatli hamkasbim Azer qo'yishgani va turk kinokunlarida aynan yana bir hamkasbim Alisher Uzoqovni sahnaga chiqib kelganlari haqida bo'layapti. Nima uchun shu o'zbek xalqimiz juda ham tanqidni, juda ham g'iybatni yaxshi ko'radi? Men shu g'iybat qilib hech kim baraka topmaydi-da, baribir mana shu narsaga men hayron qolaman. Bir rivoyatni eshitgan edim. Bir inson ketayotgan ekan otni ustida, ayoli pastda ketayotgan. Gapirishibdi, voy, o'zi otda, lekin ayoli pastda. Voy, toba, deb gapirishibdi. Keyin u hazrat o'zlari pastga tushib, tepaga ayollarni o'tkazibdilar. Ana shundan keyin ham gapirishibdi, voy. Ayoli tepada lekin o'zi pastda ot sudrab ketyapti deb gapirishibdi. Keyin oxiri nima qilishibdi? Ikkala o'ligisi ham, har ikkala o'ligisi ham otni ustiga chiqib olishibdi. Odamlar unda ham gapirishibdi. Voy, otni ustiga ikkaling og'ir bo'lib chiqib olganlaringni deb gapirishsa, keyin oxiri ikkala o'ligisi ham otdan tushishibdi-da. Otni sudrab ketishibdi. Unda ham gapirishibdi. O'zi oti bor-da, lekin ikkalasi yo'q ketyapti. Voy, tobi otni nimaga olgan? Otda ketmaydimi bu deb gapirishibdi. Hissadan hissa shuki, o'tirsang ham, tursang ham baribir gapiraverishadi. Gap so'z menimcha hech ham tugamasa kerak bu dunyoda. Nima uchun odamlar o'zini hayotida, o'zini baxtida maza qilib yashashmaydi? Nima uchun birovlarni muhokama qilishadi? Mana shu narsa meni ko'p xafa qiladi, to'g'risi. Imkon qadar insonlarni muhokama qilmaslikka, g'iybat qilmaslikka harakat qilaman. Har doim hayotda go'zal taraflarini, insonlarni baxtli, omadli kunlarini ko'raman. Lekin ko'pchilik insonlarda ming afsuski, havas emas, hasad ko'p. Havas so'zi bilan hasad so'zi doim bir-biri bilan do'st bo'lar ekan o'rtoqlar. E'tibor bering, havas va hasad bir-biriga juda ham o'xshaydi. Havas va hasad. Shu havas va hasad so'zini, ya'ni tuyg'usini ajrata olish bu eng aqlli insonlarning qo'lidan kelar ekan. Chunki havas qilib turibsiz-a kimgadir. Yutug'ini ko'rdingiz, yaxshilik-ku, bu xursandchilik, ko'p yomonlik bo'lmayapti-ku, xursandchiligini ko'ryapsiz. Siz hasad qilyapsizmi yoki havas qilyapsizmi? Shuni apridrit qolish kerak inson. Bu havas qiluvlik, ya'ni havas qilishga arzigulik voqea, to'g'rimi? Demak, havas qiling. Shu uchun insonlarga maslahatim, doim havas qiling. Agar inson havas qilsa, yo'li ochiladi. Hasad qilsa, o'zini yo'lini, o'zini omad yo'li. Bu narsani men juda ham ko'p bora sinaganman va eshitganman. Yoshi ulug', hayotni ko'p ko'rgan insonlar bilan suhbatlashganimda ham bu narsani ko'p ta'kidlashgan. Hattoki shunaqa gap